Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Xo'p, bu eshiklarimiz MDF laminat, Astana deyiladi laminati. Xo'p, kumush краска sepilgan, fil bo'ya. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib beramiz. Замок lari ham стимул, тяган ручка lar o'rnatilgan. Уровень ga hamma tomoni qo'yilgan mana. Orqa tomonda добор lari bor mana. Добор lari oddiy сапожок qilingan. Xo'p, eshigimizni fasoni Karvin fason deyiladi. Так yaxshi, chiroyli fason. Kanalimiz rivoji uchun layk va подписка ni bosib qo'yasizlar, qo'ng'iroqchalarni bosib qo'ysalar, yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Rahmat.